Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yo o'lay, yo o'lay. Artist, ana artist. Petrushkami kim edi? Yo'q, Rayhonman. A, Rayhon, sizni rosa yaxshi ko'ramiz, oilaviy muxlisingiz. Birga uchamiz ekanda, ha? Ha, shunaqa. Bo'pti, ko'rishamiz. O'ting biz tomonga ya. Rayhon, men sevaman. Ichini eri bor, eri bor. Qani, qani? Ha? Mana. Qani? Mana, mana. Asalcha. Rostimizni-ku. Asta, asta sezdirma. Yana bitta qara, yana bitta qara, bitta qara. O'zi. Sen nima qilyapsan? Hammang kelma endi, hammang kelma, onasini ham sen. Rasmga tushaylik, selfi qilamiz. Chiqdi. So'ng qaytmayapsizmi? Men sevaman, o'ylaygar sevaman bak. Ey, churi. Yeri bor, mol. Yo ichma napitkasini. Napitkasini nima ichyapsan? Kechirash. Shalom. Aka, nima qilyapsiz? Ramashkamidi, kim edingiz? Rayhonman. Ha, Rayhon, bitta savolimiz bordi, agar malol kelmasa. Rosa qiziqamiz. Ani qizil ko'ylagim meniki emas deganmisiz? O'sha ko'ylak kimniki? Innamniki. Ha, inangiznikimi? Enasinikiku. Ha, men aytdim, katta u ko'ylakda. Hamma rasm tusham, qani ko'raylik, kim ekan? Rayhon-ku, menga yoqmaydi umuman. Grupadagilar, man O'zbekiston havo yo'llarida biznesda Rayhon bilan uchaman. Ovqatlarni qaranglar, ovqatlar вообще zo'r ekan, вкусно ekan, вкусно. Rayhon jo'ra bitta bularga qalaysizlar devor. Aka, to'g'risi jonimga tegmiz. Tinch qo'yinglar mani. Kibir ekan, kibir. Hurmatli yo'lovchilar, o'z joylarga o'tirib olinglar. Bo'pti, kabach kim edi, kim edi isming? Rayhonman. Ha, Rayhon. Vino ichasanmi yo'qmi? Yo'q. Ichmasang bizga olib ber, bizni limit tugadi, orqada ichamiz. Davay. Men sevaman. Sevma shuni, nimasini sevasan? Nimasini sevasan? Vino beryapti, bo'ldi. Men Rayhonning ko'zini sevaman. Ko'zini sevaman, ko'zingizni qising, ko'zingizni qising siz. Mana qilib o'ting. Turgan butganni sevaverasiz ekanda siz. Voy, sukar desani ham sevyapsan. Yo'q, yo'q, kerak emas.